Necati Şaşmaz ve Özgü Namal Kaşkırlar Mekanı filmde. Rollerde Selçuk Yöntem, Oktay Kaynarca, İpek Tenolcay, Müge Ulusoy, Gürkan Uygun, Osman Vober, Nihat Nikerel, Sefa Zengin, Hande Kazanova, prodüser Osman Sinav. Tayyorgarlik ko'rish uchun vaqt bor. Endi yangi qonunga asosan Turkiya imzolagan shartnoma natijasida oxirgi qaror sifatida Yevropa Inson huquqlari sudini qabul qildi. Gap ochilganda terroristlar boshlig'i Abdulla O'jalonning yana ayblanishi. Yana ayblanish emas. Bu jamiyat uchun nozik masala. Shuning uchun to'g'ri yangilik berish kerak. Yevropa Inson huquqlari sudining adolatli ayblash huquqi haqida gapirilgan mavzular qonunga aloqador. Bu ish ming marta ko'rib chiqilsa ham natijasi bir xil bo'ladi. Bu yerda e'tibor qaratilishi kerak bo'lgan jihat berilgan huquqiy qarorning Turkiyada buyuk siyosiy voqealarga zamin tayyorlashidadir. Samuel Valunin'i içkerge kirat Abdülhayim. Oğa, bir narsanı sorusam boladı mı? Bu Avrupa İttifakı'nın yakşı tamamı yok iken nege biz bu yerge kirişki vurunu yapmaz? Kimge yakşılığı yok Abdülhayim. Kirip kirmeslik muhim emas. Avrupa İttifakı ilgari soruyotgan masalalar odamga o'xshab yashash uchun muhim jihatlar. Bizni boshqarayotganlar hech qachon boshqaruv va boylikni xalqqa bermagan va bermaydi. Hozir vatandoshning hech bo'lmasa buni talab qilish haqqi bor. Mana og'anga qara. Bizni boshqargan odamni oddiy odam sifatida eshik oldida kutirish huquqini senga berdi. Kechirasiz og'a. Xush kelibsiz. Xush ko'rdik. Qalaysiz? Rahmat. Marhamat. Siz kelmasdan oldin televizorda Nizomiddin Beyni ko'rayotgandim. Jazo qonunimi? Ha? Siz nima deb o'ylaysiz? Men aytganlarimdan keyin menimcha Nizomiddin Bey urinishlarining sira ahamiyati qolmaydi. Tulki Andrey shu yerda, Istanbulda. Siz bilan yig'ilishimning sababi Kreml Turkiyadagi ishlarimizdan bezovta bo'lgani uchun eng muhim odamlardan birini bu yerga yuborishidir. Amerikaliklar Turkiyada 100 yildan beri faoliyat yuritishadi. Biz yana nima qilaylik? 1989 yildan beri Turkiyada bosib o'tilgan masofani nega yoqtirishmaydi? Menimcha gap boshqa yoqdi. Tulki Andrey boshlab kelgan guruh bizni tuzoqqa tushurmoqchi. Bizni o'ldirishga kelibdimi? Bunga erishishni xohlaydi. Kim kimni o'ldirmoqchi? Bu ishlar o'yinchoq bo'ldimi? Tulkini kiradigani tovuqxona, bo'g'adigani tovuq. Qachondan beri qashqirlar tovuqxonaga kirgan? Qo'lingizdagi hujjat dunyoni boshqarayotgan tashkilotlar ro'yxati. Thank you.
Jorj Sorosdan tashqari NED, ya'ni Xalqaro demokratik tashkiloti Gruziyadagi vaziyat bo'yicha CIPD erkin bozor iqtisodiyoti propagandasi uchun ishlatiladi. CRIC kompyuter va yangilik huquqlariga ega bo'lish uchun qo'llanmoqda. IDBP AQSh va Angliya elchilariga yordam berish uchun qo'llandi. GUDP siyosiy qurilish uchun yordamlar berish uchun. JWP ayollar tashkilotini tuzishlari uchun qo'shildi. PRGP ochiq davlat loyihasi uchun qo'llandi. CAG siyosiy maslahatchilik uchun. PISI tashkil etilgan yangi shirkatlarning siyosiy ko'tarilishi uchun qo'llandi. CCC inson huquqlarining yangilanishi uchun yordam berildi. Trilater komissiyasi 350 a'zosi bo'lgan bu komissiya 1973-yilda David Rockefeller tomonidan tashkil etilgan. Boshliqlar a'zo bo'la oladigan tashkilot hisoblanadi. Carter vaqtida eng yaxshi cho'qqiga chiqdi. Biz ham o'sha paytda Trilater komissiyasiga a'zo bo'ldik. Bilderberg dunyo hukumati sifatida tanish. Sovuq urushdan keyin tashkil etilgan. 1954-yilda ochilgan. Maqsadi Amerika va ingliz hukmronligini dunyoga tarqatish. Nomi birinchi yig'ilishi o'tkazilgan Gollandiyaning Bilderberg mehmonxonasidan olingan. A'zolari dunyoning siyosat, iqtisod, xalqaro aloqalar, iqtisod maydonida oldinda turadigan shaxslardir. Asosan dunyo banklari boshqaruvchilari bu yig'ilishlarning o'zgarmas mehmonlaridir. Doimiy a'zo yig'ilishga 2 kishini olib kelish huquqiga ega. Har yili yig'ilish turli davlatda bo'ladi. Yig'ilishlar maxfiylikka asoslangan. Suhbatlar tarqatilmaydi. Qilingan har qarorni har bir a'zo davlat amalga oshirishga majbur. Bu yig'ilishlarga qatnashganlarning yo'llari albatta ochiladi. Faqatgina siyosiy qarorlar qilinmaydi. Iqtisodiy mavzularda katta hamkorliklar shu yerlarda tashkil qilinadi. Turkiyadan qatnashadiganlarning ro'yxati bormi? Bor. Bu yerda eng muhim jihat bir odamni dunyoning har qanday joyida bir vazifaga qo'yish uchun kerakli shartlar qidiriladi. Bu shartlar yo'q qilinganda shaxs tarixga aylanadi. Ford fondi, Carnegie fondi, Rockefeller fondi, Amerika ishbilarmonlar tashkiloti CIP, Jorj Sorosning ochiq jamiyat instituti, Rand Corporation kabi katta tashkilotlar bilan yaqin aloqalari bor. Bu tashkilotlar bizdagilar kabi emas. Ford fondining byudjeti 3320 milliard. Rockefellerning 11 ta fondining byudjeti 1.1 trillion dollardir. Millionlar 9 ta fondining umumiy byudjeti 372 million dollar. Dukolar fondining byudjeti esa 0.5 trillion dollar. Bu fondlar faqatgina demokratiyani targ'ib qilishmaydi. Ayni vaqtda iqtisodda ham ishlatiladi. Masalan, Ford fondining eng muhim xususiyati qarz berishdir. Albatta foizi bilan. Yana foydadan soliq ham yo'q. Ham pul topasan, hamda yordam sevar, hurmat qiladigan kabi ko'rinasan. Amerika xazinasi NED, ya'ni Xalqaro demokratik tashkilotini yashirincha qo'llaydi. Boshqaruvchilarining ko'pi eski CRU xodimlari. Amerika tashkiloti, ya'ni NGO instituti markaz tomonidan tashkil etilgan qonuniylashtirilgan tashkilotlar CRU nomidan ish olib boradi. NED kecha Nikaraguada, Kolumbiyada, bugun esa Venesuelada ish olib bormoqda. Bugungi kunda sehrli so'zlar demokratiya, ozodlik va inson huquqlaridir. Bular nomidan har narsa qilinadi. Eng yaxshi propaganda sira propaganda qilmayotganday harakat qilishdir.
Amerika strategiyasida doimo zehin bordir. 1990 yil Amerika, Germaniya va Yaponiya sanoatida ortga ketishni boshlagandi. Mutaxassislar AQSh sistemasining yo'q bo'lishini kutishayotgandi. Ammo Amerika nima qildi? Sanoat va tijoratdan uzoqlashdi. Strategik qurol sanoatiga va boshida neft, tabiiy gaz bo'lish sharti bilan energetikaga yo'naldi. 1990-yillarda dunyoning eng katta qarzdor davlati bugun barcha qarzlarni yopmoqda. 10 yil oldin AQShga doim qarz bergan Yaponiya bugun AQSh energiyasiga muhtoj holga tushdi. Hamma uchun shunday. Amerika energiya hukmroni bo'ldi. Yaqin kelajak dunyoda muhim o'ringa ega bo'ladi. Hisoblarga ko'ra, neft 2020 yilga qadar eng muhim energiya bo'lishda davom etadi. Shu sababli neft va neft quvurlari xavfsizligi muhimdir. Neft zaxirasining yarmi O'rta Sharq va Kavkazda. Va Amerika shu sababli chegaralarini O'rta Sharq va Kavkazdan boshlamoqda. Bu ma'lumotlarni necha yilda oldingiz? Amerika tarixi bilan teng. Men, dadam, dadamning dadasi, dadamning dadasining dadasi va uning dadasi. Sizdan keyinchi. Bo'lishimcha farzandingiz yo'q. Mendan keyin dunyo oldingidek bo'lmaydi. Meni bilganlarni bolam bilishi zarur bo'lmaydi. Shu sababli bolaning ham keragi yo'q. Butun suhbat davomida nimani o'yladim, bilasizmi, Samuel? Sizning biz uchun qanchalik muhim ekanligingizni. Yaxshi ham bor ekansiz. Turkiya Andrey bilan qanday kelishsak bo'ladi, Sadra? Demak, unga noto'g'ri tushuntirishibdi. Turkiyaning har joyida, har maydonida kuchimiz bor. Qanaqa omadsizlik, tushunmayapman. Polat Alamdar biz haqimizda noto'g'ri ma'lumotlarni beryapti. Polat Alamdarning nima qilgani bizga qiziq emas. U va uning kengashi bizning dushmanimiz, qo'lidan kelganini qiladi albatta. Men ham Sadri kabi o'ylayapman. Turki Andrey bilan kelishsak bo'ladi. Moskvaga dardimizni yaxshiroq tushuntira olamiz. Do'stlarim, bu davlatda rus bolasi yo'ldoshimiz bo'ldi. Shunga qaramay, Turki Andrey kelib bizdan hisob so'rasa, men bu bolani qo'ying, otamning o'g'li bilan ham kelishmayman. Nimani taklif qilasan? Urushamiz. Ham Polat bilan ham Turki bilan shunaqami? Albatta. Moskva bizni hisobdan o'chirgan bo'lsa, biz ham bizni noto'g'ri tushunibsiz deyishni bilamiz. Turkini o'ldira olamiz. Qara, kulayapmiz. Sizlardan kechirim so'rayman. Meni bu prostata qiynab yubordi. Suhbat yaxshi ketayotgandi. 5 daqiqadan keyin qolgan joydan davom ettiramiz. Tulkini o'ldirish uchun qanaqa rejangiz bor? Tulkining yonida bir odamim bor. Bechora og'iz qala. Tulkini yonida odaming bor ekanmi? Bekir qayerda qoldi?
qarab kelaymi? Ehtiyot bo'linglar. Yer qimillayapti. Bu yer qimirlash emas. Vertolyot. Palovning odami Sulaymon qo'ng'iroq qildi. Uchrashishni istayotgan ekan. Agar mumkin bo'lsa kelamiz deyapti. Nega uchrashmoqchi ekanligini aytdimi? Yo'q. Uchrashamiz. Makonda ehtiyot bo'linglar. Kuzatuvda bo'lmaylik. Ish tugabdi, hurmatli baronim Jon Po'lat. Aqrab bekir yo'lda. Kelayotgan ekan. Kelsin. Qanday qilib bunday xotirjam turibsan? Meni bir narsa chaqqanday bo'lyapti, rosa qashigim kelyapti. Katta ishlar bu. Bu tuyg'u menga keyin keladi, Xalil Ibrohimbek. Hammasi tugagandan keyin. Hammasi tugaydi. Avvalo Xudo. Tinchlikmi, xalo? Tinchlik, tinchlik, Bekir og'a. Senga Po'lat Alamdar salom aytdi. Qani yur. Sulaymon, nega turibsan? Po'lat Alamdar Bekir og'a ertalab soat 7 da uyg'onadi dedi. 7'den 5'de o'tganda yotog'iga qahvasi keladi. O'rtacha shirin turk qahvasi. Qahvani olib kelgan xizmatkorning ismi Salvi. Oldin 1-2 marta ko'z ham suzgan. Salvi qahvani olib kelgandan keyin 7:05 dan 7:30 gacha gazetalarni ko'zdan kechirasan. 7:30 da yuzingni yuvish uchun vannaga kirasan. Yuzingni yuvib, tishlaringni tozalaguningcha 7:35 bo'ladi. 7:35 dan 15 daqiqa ham 8 gacha vannadasan. 2 marta sochlaringni shampunlab, 1 marta quritasan. 15 daqiqada artinib, ust boshingni kiyasan. Soat 8 da uyingdan 34 VD 1998 raqamli mashinada chiqasan. Bittasi oldinda, bittasi orqada kuzatuvchilaring bo'ladi.
Kuzatuvchilardan oldingi mashinaning haydovchisining ismi Ahmad. Maqsadga o't xalo. Shoshma, adashsak o'zing to'g'rila. Tafsilotdan siqilib ketgan bo'lsa, tez-tez o'tib ketamiz. Soat 8:30 da idoraga kirasan. Telefonda gaplashadigan odamlaringning ro'yxati mana bu yerda yozilgan. İdaradan saat 10'da nonushtani tugatgandan keyin chiqasan. Saat 10'dan 15 daqiqa o'tganda harbiy istiqomatdan Tarlaboshi yo'li bilan Payshanba bozoridan o'tib, Qoraqo'y portiga tushasan. Qara. Portdan saat 11'da chiqasan. Teshiktosh bulvaridan Levantdagi plazaga o'tasan. Plazaga kirish vaqting yo'lni tiqinchiligiga qarab 11:15 bilan 11:25 orasida. Bu yo'lda metro ham bor, 11:30 da ham bo'lishi mumkin, o'tish ham mumkin. Halo. Boradigan uylaringni ro'yxati mana bu yerda yozilgan. Do'stlaringni, do'stlaringni do'stlarini ro'yxati mana bu yerda. Dushanba kunlari kechqurun soat 10 da ana bu Qo'shiqchi ayolning ismi nima edi? Mayli, qo'yaver. Uning uyiga kirasan. Etelardagi katta uyda yashaydi. Har safarida bir shisha viski ichasan. Viskidan keyin ana bu hodisa. Undan keyin uydan 2:30larda chiqasan. Seshanbalari me'mor ayol, chorshanbalari rus kechasi, payshanba uyga erta kirasan. Muborak kun ham televizorda serial bor. O'sha serialni nomi nima edi? Yetar, nima desang de, xalo. Bu aytganlaringni hammasini hamma biladi. Hamma bilsa hech narsa qilmaydi-da, Bekir og'a. Ammo Azroil bilsa bo'ladiganing bo'ladi. Hurmatli baronim Jon Polat, bu Bekir og'a ruslarga shpionlik qilishdan zerikmadimi, deyapti. Nega bizni oramizga qo'shib laziyoni o'rnini olmasdan bir mallani buyrug'ida yashayapti, dedi. Alo, meni shuncha vaqtdan beri bilasan. Hech kimni sotmayman. Aqrab. Meni shuncha vaqtdan beri bilasan. Haligi Shile yo'lidagi maxsus joying bor-ku, hech kim bilmaydigan. Yer to'lasida odamlarni qiynaysan. O'tgan safar amerikaliklardan qurol olib og'iz qal'ani yomon sotding. U sotish bo'lmay, bu sotish bo'ldimi? Menga qara. Biz senga yo Aqrab Bekirga jabr bo'ladi, yoki Aqrab Bekir biz bilan eng katta ishlarni qiladi, deyapmiz. Boshqa imkoning yo'q. Yo sen. Xush kelibsan Bekir og'a. Xush ko'rdik. Tanishish bugunga nasib qilgan ekan. Nomingizga mos ish qildingiz. Aytganingizdek, tanishimiz kech sodir bo'ldi, ammo menimcha eng chiroyli kunda bo'ldi. Marhamat. Og'iz qala guruhini tuzoqqa tushirishdi. Yig'ilish o'tkazayotgan joylarni vertolyotdan o'qqa tutishdi. Tirik qolgan bormi? Aqrab Bekir. Aqrab. Tepamda turma. Chayon degan bo'lsam, chayon top. Qo'la talamdar. Kengashingizni deyarli barchasi eski do'stlarimiz. Ammo baribir necha yildan beri qarshi tomonda bo'lganimiz sababli biror muammo chiqmasligiga aminmisiz? Bizda bitta og'iz, bitta tomoq bor, Bekir og'a. Besovda bo'lgan doktorga boradi, dorisini olib keladi. Qanaqa muammo?
Do'stlarimiz sizni qabul qilishidan biror muammo yo'q. Faqatgina hayotingiz xususida andishamiz bo'ladi. Bu andishaning manbai tulkandiray. Bu oson. Og'iz qaladan har qancha nafratlansa ham intiqom olishni istashi aniq. Buning oldini olish uchun hamma narsaga tayyormiz. Biroz vaqt uzoq bir joyda, ishonchli yerda dam olishingizni tavsiya qilaman. Men ham shuni o'ylab turgandim. Makon tayyorlashimizni istaysizmi? O'zim tayyorladim. Hatto sizlar ham bilmaydigan bir joyni tayyorladim. Unaqa joy yo'q. Ammo bekir og'a haj qilayotgan bo'lsang, yangi eskini buzadi. Biz eski odamlarimiz, Xalil Ibrohim og'a. Qachon qashqirni tulki yeganini ko'rgansiz? Ruxsatingiz bilan yo'limiz uzoq. Biz boraylik. Unday demang. Biror nima kerak bo'lsa, siz bilan qanday bog'lansak bo'ladi? O'zim sizlarga chiqaman. Xo'p, o'zingizga yaxshi qarang. Kuzatib qo'yaman. Sen zinalardan bu qorin bilan qanday chiqasan? Sen bu oyog'ing bilan chiqadigan har joyga chiqaman. Hurmatli baronim Jonpolat, eshik oldida to'g'ri kelmaydi, ammo sal narida ottirsak qanday bo'lar? Kimni? Kim deganing nimasi? Xoinni bittasi ham ming, mingtasi ham bir. Bu aqrab ertaga bizni ham sotadi. Sota olmaydi. Sabab? Tulki uni sog' qo'ymaydi. Tulki uni o'ldirguncha aqrab bizni sotadi. Tulki xoinni tirik qoldirsa, uni bu yerda tirik qoldirishmaydi. Endi mayli, bizga hujum qilish o'rniga aqrabga hujum qilsin. O'zing bilasan. Unaqada men Sulaymonga aytay, otishmasin. Sulaymon, qayerdasan? Masjidning burchagidaman, tog'a. Tinch qo'y, Sulaymon, tinch qo'y. Chiqib kelinglar. Masjidning oldida odam o'ldiriladimi, Xalil Ibrohimbek? Tezda yuvib tarab ko'mardik. Nima qildi?
kelibsiz ya bey. Xush ko'rdik, Dog'u bey. Muhim ekanligini aytibsiz. Marhamat o'tiring. Ha, muhim. Bizni vaqtimizda davlat ota edi. Biz bolalar edik. Ko'p to'polon qildik, ammo otamiz ko'z yumdi. Hozir ishlar boshqacha. Davlat otaligini tashlagan kun biz ham otalikni tashlashimiz kerak edi. Ammo kech qoldik. Ziyo bey, davlatda erta bor, kech yo'q. Maqsading nima? Maqsadim shuki, endi charchadim. Bu ishlardan qo'l tortishni istayman. Ammo bilasizki, bu ishda nafaqaga chiqib bo'lmaydi. Shuncha yil qarz, ulush to'lash jonimga tegib ketdi. Endi bitta qarzim, bitta ulushim bor. Bu ham davlatga. Ya'ni mana bu. Aslida Safiya to'g'ri aytayapti. Agar kompyuterdagi Samuel yoki uni odami bo'lsa, ya'ni u bizga xo'rak tashlayotgan bo'lsa, yaxshisi xo'rak yegandek ko'rinish. Men ham shunday o'ylayapman. Indamaylik, meni o'ylatyapman deb o'ylasin. Uning bizdan aniqlaydigan yoki qiladigan bir narsasi yo'q. Ammo bizniki bor, uniki ham bor. Joningni qiynashi mumkin, bizni ham. Qiynashni istaganida bunaqa narsa qilmasdi Nargiz. Uning istagi rejamizni aniqlash. Ular tunga juda yaqin munosabatda bo'ldi. Buni orqasida albatta bir narsa borligini o'ylayapti. Ajoyib. Hoziroq qo'ng'iroq qilib, uchrashimni aytaman. Yo'q, Safiya, sen qilma. Oldin Polat bilan uchrash. Zarur ishni o'zi senga aytadi. Va zarurini qiladi. Bu diplomatda bizni 30-40 yilimiz bor. Sistemaning qanday tuzilishi, qanday ishlashi, kimlar bugungacha qaysi ishga kirgani, kimlarni o'ldirgani, necha puli borligi bor. Hech bir diplomat yo'qki, davlatning qo'lida bo'lmasa. Menga nima va'da qilasan va mendan nima istaysan? Davlatning qo'lida hech bir diplomat yo'qki, ichida dalil isboti bo'lsa. Men sizga hech narsa va'da qilganim yo'q, beryapman. Sizga qabristonni ta'riflamayapman, jasad ko'rsatyapman. Evazigacha. Aytganimdek, bu ishlardan etagimni qoqib nafaqaga chiqishni istayman. Ammo meni ismim Laziyo ekan, hech kim meni nafaqaga chiqarmaydi, hech kim meni tinch qo'ymaydi. Davlat bilan savdolashmang, Ziyo bey. Biz buni sizga o'rgata olmadikmi? Zamon o'zgardi, vaqt o'zgardi. Davlat ham o'zgardi, Dog'u bey. Bu diplomatni sizga keragi bo'lmasa, boshqa davlat odamini topaman. Sen kimni yo'q qilmoqchisan, Ziyo bey? Aniq gapir. Qoraxonli bevaqt ketdim. Undan qolganini hammasini. Hammaga tegir, senga tegmasak. Seni tinch qo'yisharmidi? Bizda diplomat ko'p, Dog'u bey. Yaxshi, senga istaganingni beraman. Thank you.
Men bilan bog'liq hujjatlarni faqatgina siz biling. Nimani ajratib olishni o'zimiz bilamiz, Ziyobey. Men bunaqa yurib hammani e'tiborini tortadigan bo'lsam, albatta hamma menga qaraydi, jonon. Men hali ham borib Hikmat og'aga aytganingga ishonmayapman. Senga aytma degandim-ku, Elif. Aytsam nima bo'pti? Borib jonon menga mana bularni aytdi demadim-ku. Unga nega dardingni aytmayapsan desam, u menga sen jim bo'l deyapti. Uyati. Erenni aslo kechirmayman. Erenni ham, Polatni ham. Polat senga nima qildi? Rosa jinni bo'psan-ku, Elif. Nima qilardi? Yana nima qilardi, jonon? Meni olovni o'rtasida tashlab qochdi. Kecha qo'ng'iroq qilaman degandi. O'sha vaqtdan shu paytgacha qancha vaqt o'tdi? Qildimi? Yo'q, nega? Beyafandi juda band, juda ham. Nima ham dirdim? Nizomiddin bey nega taklifida turmadi, jonon? Birga ishlamoqchi edik-ku. Bilmayman. Bilmayman deganing nimasi? Men haqimda gaplashgan bo'lsang kerak. Elif, ishlolmasligingni bilasan-ku, Elif. Nega endi? Seni olib qochishdi, esingdami? Shunday dedimi? Uni olib qochishdi, u bilan. Film nodavlat telekompaniyalar teletarmog'i dublyaj studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Nurulla Abdullayev. Filmga aktyorlardan Afzal Rafiqov, Sanjar Sadullayev, Mohira Nurmatova ovoz berishgan. Rejissyor Shamsiddin Husomiddinov, ovoz rejissyorlari Zarif Yo'ldoshev, Pavel Karpov, prodyuser Shahnoza Ahmedova.